sog'lom hayot tarzini turmushga tatbiq etishda sport, ayniqsa jismoniy tarbiyaning muhim ahamiyatga egaligini bugun har birimiz yaxshi bilamiz. Boisi sport sog'liq garovidir. Prezidentimizning 2020 yil 30 oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida joylarda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Surxondaryo viloyatining Uzun tumanidagi 44 ta mahallalarda, aholi gavjum joylarda, korxona, tashkilotlar oldi hududida street workout sport maydonchalari barpo etilib, foydalanishga topshirildi. Yoshlarga berilayotgan bir katta imkoniyat yoki aholiga berilayotgan bir katta imkoniyat va ularni bugungi kunda sog'lom turmush tarzi talablari asosida voyaga yetkazish yoki sport bilan doimiy shug'ullanishlari uchun hurmatli prezidentimiz bitta narsani ilgari surdilarki, 2021-2025 yillar davomida joylarda barcha mahalla, qishloqlarda, ovullarda, tumanda va aholi gavjum joylarida sport inshootlari, kichkina-kichkina sport maydonchalari tashkil etishda tashabbusi bilan qo'ydilar va bugungi kunda biz Uzun tumani hokimligi tomonidan ham shu 44 ta mahallamiz bor, 44 ta mahallamizda, undan tashqari tadbirkorlik subyektlarida, korxona tashkilotlarida oldi qismida bu ko'p joy talab qilmaydigan holatlarda mana bu workout sport turi bo'yicha mana bu turnik, keyin buruslar tashkil etish bu joylarda bugungi kunda ishlarni amalga oshirayapmiz. Hozir barcha mahallalarni biz mo'ljallab bergan mahallalarni markazlarida, mahalla binosining yonida, tashkilotlarimiz yonlarida, aholi gavjum, aholi qisman gavjum joylarida hozir shu ishlarni qo'yib maydonchalar tashkil etdik va bundan tashqari qo'shimcha biz dasturdan tashqari bu bo'yicha dastur qilingan dastur viloyat hokimligiga ham taqdim etilgan. Biz bundan tashqari 2025 yilgacha qo'shimcha yana boshqa sport, boshqa turlari bo'yicha ham xuddi mana shunda aholi kengroq foydalanadigan qatlam shu qismlarida shu sportni boshqa maydonchalarini ham qurishni reja qo'yganmiz. Shu bo'yicha mana rejamiz qo'limizda bor. Biz o'zi fevral oyida bo'lishi kerak bo'lgan bizani shu sanoqli bir 5-10 ta sport maydonchalarimiz bugungi kunda hamma mahallalarda qilindi. Bundan tashqari tumanda Muhammad Ali Lola xususiy korxonasi tomonidan 6000 kvadrat metr maydonda yangi zamonaviy ko'rinishga ega uzun avtoshoh bekati qurilib, foydalanishga topshirildi. Tadbirkor o'z mablag'lari hisobidan barpo etilgan ushbu majmua 100 ta avtomashina va 4 ta avtobus yo'nalishli taksi xizmatlarini o'z ichiga olgan. Uzun tumanni 2020-2022 yillarda ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturiga muvofiq tumanimiz markazida aholiga transport xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha avtoshoh bekat qurib foydalanishga topshirildi. Ushbu obyekt doirasida xizmat ko'rsatuvchi obyektlar to'liq o'sha saqlash xonasidan tortib bank xizmatlarigacha bo'lgan to'liq xizmatlarni o'z ichiga olgan obyekt foydalanishga topshirildi. Bu obyekt foydalanishga topshirish natijasida 20 ga yaqin ish o'rinlari yaratildi. Ushbu avtomobillar demak viloyat markazi va Toshkent shahriga qatnovchi 100 ga yaqin avtomobil sig'imiga ega avtoshoh bekat hisoblanadi. Avtoshoh bekatda kutish zali, birinchi yordam uchun ishlatiladigan dori-darmonlari bilan to'ldirilgan tibbiyot xonasi, o'yinchoqlar bilan bezatilgan ona-bola xonasi, haydovchilar uchun dam olish xonasi, yuk saqlash xonasi, chiptaxona, 10 ta avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish servislari, avtomobillarni yuvish xizmatlari yo'lga qo'yildi. Shuningdek, xodimlar uchun mo'ljallangan xonalarda barcha qulayliklar yaratilgan. Shaharlarni obod qilib, mana necha yillardan beri tashlandiq joylar bo'lib yotgandi. Mana shunchalik obod bo'lib, chiroyli bo'lib, mana chiroyli mashinalar kelib. Mashinalar o'zi bu yerga kirmasdi, narigi betda tashlandiq joyda turardi. Odamlar qidirardi. Hozir endi yaxshi bir joyga kelib joylashdi mana. Biz haydovchilar mana minnatdor biz. Mana shu shoh bekati ochgan rahbarlarga katta rahmat. Hokimimizga rahmat. Bizlar mana shu shoh bekatdan hozir yaxshi ishlovlar bilan odam olib, toza, pokiza, mana dam olish maskanlari ham, bir ajdana zallari, hamma sharoitlar, oshxonalar va girdi atrofida magazin, do'konlar, hamma sharoitlar bor.
Loyiha qiymati 5 milliard so'm bo'lgan avtoshoh bekat o'tgan yilning 10-yanvarida qurilish ishlari boshlanib, joriy yilning 1-yanvarida muddatidan oldin foydalanishga topshirildi. Shuningdek, yangi ish o'rinlari ham yaratildi.